Aka, keyingi qo'shiqlar qachon chiqadi? Yorvorjon. Xudo xohlasa. Bormi yana yangilik? Ha, bo'ladi. Bo'ladi. Tez kunda. Bitta massa bo'lmaydi, u yerda yana boshqa artistlar ham bo'ladi. Mana shuni bizni hech yo'q, mana shu Dubayda Sardorda bitta klipga olsalar ham bo'ladimi? Bo'ladi, главный rol. Gilamni. Meni ham suv tagidan chiqmoqchi. Men yugurib o'tib ketmoqchiman. Siz delfin minasiz. Siz ditto ekan, ochki tozalab Yo'q, turasiz. Bo'laveradi. o'zimiz ashula aytsak bo'lmaydi. Aytamiz, aytamiz. Qani, bittasini aytib ko'ringchi. Sizda bu odamlar tushunadi. Qo'lcha tilda men tushuntiraman. Mana yangi reper chiqqan. Afrikalik ana kuni aytyapti. Qora. Aytadi. Yo'q, yo'q, bitta yaratsalaring bo'ladi. Sardor. Пиздец, TikTokda bilan 19 ming, 20 ming o'tiradi-da, bitta yaratib. Lekin bizaki yomon ketadi. Men biron nima desam. Bitta yaratsalaring bo'ladi. Bitta aka. O'zbekmi bu Mana shu bola? yerda bo'lganimda Shu yerda ishlaydi. bitta yarat